Salom sizlar bilan, do'stlar, bugun sizlar bilan Asti Gaming va biz qanaqasiga bitta zo'r joy, qishloq bor, mana shunaqa joy topamiz. Birinchi biz My Worldga xohlagan ismlarni qo'yasizlar. Man mana bunaqa ism qo'yaman. Asti Gaming. Va bu yerda biz 2 9 7 yozamiz. Va create world mi, create mi, shunaqa bo'ladi. Bosasizlar. Kutamiz, sal-pal ozgina kutish kerak. Nima, pauza qilib. Mana kirib ham oldi. Siz buni ko'rishingiz mumkin. Hozir kreativ. Ana. Mana shunaqa chiroyli joyni umrimizga ko'rmaganmiz-ov. Mana. O'rtasida mana bunaqa hech nima yo'qmagan zo'r joylardan biri. Qishloq ham bo'lishi mumkin yon atroflarida, hozir axtaramiz. Mana shu yerlarda bo'lishi kerak edi, nimagadir hozir yo'q. Yaxshi axtaramiz. Yaxshi, axtar. Mana shu atroflarni aylanib chiqish kerak menimcha. Ancha aylanib chiqyapman man. Yo'llardan bunaqa yo'lni kezib o'taveraman. Mana qor qanday tushib turibdi. Qorni qara. Birinchi marta ko'rishim. Lekin mana shu atroflarda qishloq bo'lishi kerak. Mayli, pauza qilib turib o'zim topaman. Do'stlar, menimcha qishloq yo'q, lekin bir marta kirganimda mana shu joyda qishloq bor edi. Mayli, mana shu yerda xohlaganlaringni qilib, uy qurib va hamma narsa qilsanglar ham bo'laveradi. Hozir. Va biz ham yaxshigina topdik, maza qilib yurdik. Strelchka. Va oxirida chiqish uchun sizlar mana bu joyni bosish, mana bu mana shu pauzani bosishlaring kerak bo'ladi. Mana shu pauzani. Va mana shu save and quit deb bosasizlar. O'zlaring bilsalar kerak. Va videomiz ham tugadi. Sog' salomat bo'linglar.